29-nji dars. Qısım dasturlar, funksiyalar va proseduralar. Biz ötken darslarımızda bir neçe bor dasturlarımızda qaysidir kod qismi qayta-qayta takrorlanganda ushbu amallarni chiroyliroq, tushunarliroq, ixchamroq ko'rinishda yozish imkoniyati bor. Bu mavzularni biz keyingi darslarimizda o'tamiz, o'rganamiz degan iboralarni ishlatgan edik. Bugun biz aynan shu mavzuga yetib keldik. Ya'ni bu muammoni yechimi qism dasturdir. Bu qism dastur nima ekanligini ushbu tasvirda bir tushuntirishga harakat qilamiz. Qism dastur bu asosiy dasturdan oldin tuzib qo'yiladigan bir kod qismi. Bu ham bir alohida dastur sifatida deyarli qaralishi mumkin. Faqat u alohida o'zi ishga tushmaydi. Dasturning asosiy qismi undan keyin qism dasturdan keyin yoziladi. Dastur aynan shu asosiy dasturning boshidan boshlanadi va vazifasini bajarib boraveradi. Qism dasturga dasturning ichidan, dastur tarkibidan murojaat qilinadi va qism dasturga murojaat qilingandan keyin qism dastur aynan bitta vazifa, qandaydir bir vazifa unga yuklatilgan bo'ladi. Va qism dasturga murojaat qilinganda asosiy dastur o'z ishini to'xtatib turadi, pauzada turadi. Qism dastur o'z vazifasini bajarib bo'lib, natijani yoki boshqaruvni asosiy dasturga qaytaradi. Qaytarganda ham o'ziga murojaat qaysi nuqtadan kelgan bo'lsa, aynan shu nuqtaga qaytaradi. Misol uchun, dasturning bir nechta joyida foydalanuvchi kiritgan ikki xonali sonni qabul qilib, uni raqamlar yig'indisini topib, raqamlar yig'indisi juftmi yoki to'qmi shu narsani aniqlab chiqarib ko'rsatadigan dastur tuzish kerak bo'lsa, agar bu vazifani biz har safar foydalanuvchidan o'sha kerakli ikki xonali sonni olingan joyning o'zida agar yozadigan bo'lsak, 10 marta son kiritsa, 10 marta xuddi o'sha aynan bir xil kodni yozishimizga to'g'ri keladi. Agar biz shu narsani qism dastur tarzida yaratib qo'yadigan bo'lsak, har safar kerak bo'lganda shu qism dasturga o'sha ikki xonali son yuboriladi. Qism dastur esa o'zining tarkibi, uning raqamlarini aniqlaydi, raqamlar yig'indisini topadi, raqamlar yig'indisi juft yoki to'q ekanligini aniqlaydi va foydalanuvchiga javob sifatida o'sha asosiy dasturga qayerdan murojaat kelgan bo'lsa, o'sha joyga qaytaradi. Endi bu qism dastur sifatida ishlatishni bir nechta afzalliklari bor. Misol uchun, birinchidan, agar shu har safar shu dasturni, shu vazifani yozadigan bo'lsak, o'sha asosiy dasturda kod juda katta va tushunishga qiyin bo'lib boradi. Ikkinchidan, agar shu joyda har bittasiga xatolik mavjud bo'lsa, 10 ta joyda xatolik bo'lsa, 10 ta xatolikni hammasini izlab topib to'g'rilashga to'g'ri keladi. Qism dasturda esa bittasini to'g'rilasak bo'ldi. Xo'p, uchinchidan, bordyu kodga o'zgartirish kerak bo'lib qolsa, ya'ni xato uchun emas, shunchaki boshqa vazifani yuklash niyatimiz bo'lsa, yana xuddi shunda juda ko'p joylarda bu o'sha kodni izlab topib to'g'rilash kerak va qaysidir qismi esdan chiqib qolib ketishi mumkin e'tibordan tashqarida. Bundan tashqari 4-inchidan, qism dasturlardan foydalanishda tuzilgan dasturning xotiradan egallagan hajmi ham mos tarzda kichikroq bo'ladi. Qism dasturlar iki turga bo'linadi. Birinchi tur qism dasturlar funksiyalar deb ataladi va bunday tipdagi qism dasturlar o'ziga yuklatilgan vazifani bajarib bo'lgach, asosiy dasturga o'z natijasini yuboradi. Ikkinchi qism dastur turi bu proseduralar. Bunday tipdagi qism dasturlar o'z ishini bajarib bo'lgach, asosiy dasturga hech qanday qiymat yubormaydi, faqatgina boshqaruvni qaytaradi. Biz shu paytgacha Python dasturlash tilidan foydalanib kelayotgan juda ko'p imkoniyatlari funksiyalar hisoblanadi. Funksiyalar nomidan keyin albatta qavslar qo'yiladi. Keling, ba'zilarini ko'rib chiqaylik. Misol uchun print.
Bu funksiya. Shuning uchun albatta undan keyin qavs qo'yilishi kerak. Yoki int funksiyasi, yoki input funksiyasi, bularning barchasi funksiyalar tarzida Python'da amalga oshirilgan. Funksiyalar nomidan keyin albatta qavslar qo'yiladi va ba'zi funksiyalarda qavsning ichida ular uchun qiymatlar, ya'ni argumentlar beriladi. Masalan, biz ishlatib kelayotgan shu paytgacha print funksiyamizda qavsning ichiga nimani chiqarish kerak bo'lsa, shular argumentlar bilan argumentlar hisoblanadi va virgul bilan ajratib yoziladi va bular cheklanmagan. Nechta argument yozilish ixtiyoriy. O'zi umuman olganda Python dasturlash tilini juda ko'p boshqa dasturlash tillaridan ustunligi, afzalligi juda keng ommaviy tarqalib borayotganligining sababi ham shundaki, ko'pchilik vazifalarni funksiyalar tarzida tayyorlab qo'yilgan. Ya'ni siz biror bir vazifa bajarmoqchi bo'lsangiz, buni avvaldan mavjud ekanligi ehtimoli juda yuqori. Bu vazifani boshqa dasturchilar oldin kodlab, yaratib, funksiya tarzida biror bir nom bilan saqlab qo'yilgan bo'lishadi. Endi biz faqatgina shu funksiyani bilishimiz, uni chaqirib, undan foydalanishni bilishimiz yetarli. Keling endi nazariy fikrlardan amaliyotga o'tsak. Qo'l qism dastur yaratish uchun ularni e'lon qilish operatori ishlatiladi, ya'ni def. Mana def so'zi xizmatchi so'z. Undan keyin qandaydir nom beriladi va nomdan keyin qavsichiga argumentlar yoziladi. Misol uchun A, B, C. Yuqorida oldin aytganimiz kabi umuman argumentsiz funksiya ham bo'lishi mumkin. Qism dastur aniqrog'i. Undan keyin nomdan keyin argumentlar va qavs yopilgandan keyin 2 nuqta qo'yiladi va 2 nuqtadan keyin doimgidek blok, ya'ni dastur kodi bloki boshlanadi va bu siljish bilan, standart siljish bilan yoziladi. Mana shu siljish bilan yozilgan qism dastur tanasi deyiladi. Keling, misol sifatida 3 ta foydalanuvchi tomonidan kiritilgan sondan uchburchak yasab bo'lish yoki bo'lmasligini aniqlovchi qism dastur tuzib, unga dasturning asosiy qismidan, ya'ni asosiy dasturdan murojaat qilib ishlatib ko'ramiz. Demak, def buni nomini uchburchakmi deb nomlaymiz va bu yerda ham P8 ga o'sha identifikatorlarni nomlashdagi qoidalarga rioya qilamiz. Kichik harflar bilan bo'sh joy tashlamasdan mazmunli nimani vazifa bajarishi ko'rinib turgan bo'lishi kerak. Demak, uchburchak yasalishini sharti ikkita ixtiyoriy tomon yig'indisi uchinchi tomondan katta bo'lishi kerak. Shuni yozamiz. Agar A plus B katta C and A plus C katta B and B plus C katta A bo'lsa, mana shu uchala shart bir vaqtni o'zida qanoatlantirilsa, print apostrof ichida uch burchak yasash mumkin degan yozuv chiqarilsin. Else uchburchak yasab bo'lmaydi degan yozuv chiqarilsin. Mana shu endi qator boshiga qaytamiz. Asosiy dasturni endi yozishni boshlaymiz. Keling bu yerga izoh tarzida yozib qo'yalik. Asosiy dastur tanasi boshlanmoqda. Asosiy dastur qayerda joylashgan bo'lsa, hozir biz F5 ni bosganimizda ushbu yuqoridagi def uchburchakmi degan ushbu qism dastur birinchi joylashgan bo'lishidan qat'iy nazar, bunga qaramasdan asosiy dastur qayerda bo'lsa, dasturni bajarish shu joydan boshlanadi. Keling buni ham izoh sifatida yozib qo'yamiz. Dasturning bajarilishi shu yerdan boshlanadi. Ana endi dasturimizni asosiy qismini boshlaymiz.
Foydalanuvchidan 3 ta sonni olamiz. A, B, C teng map yordamida buni biz oldin ko'rganmiz. Int input apostrof ichida nimani kutayotganimizni yozamiz. A, B, C undan keyin nuqta split. Split ham bu funksiya. Ya'ni berilgan bo'sh joy bilan ajratilganlarni alohida-alohida bo'laklarga bo'ladi, parchalaydi. Ana endi shu olingan ABC-larni biz uchburchakmi deb nomlangan qism dasturimizga yuborishimiz kerak. Buning uchun shu qism dasturining nomi yoziladi. Uchburchakmi deb yozdik va unga yuboradigan argumentlarimiz kiritiladi. ABC. Undan keyin print indikator sifatida dastur yakunlanganini ko'rsatish uchun dastur ishi tugadi. Mana bu shu yozgan dasturimizni bir tahlil qilib chiqadigan bo'lsak, nima vazifa bajarildi? Yuqorida qism dastur biz F5 ni bosganimizda ABC ni dastur bizdan oladi va uchalasini ABC ni uchburchakmi degan qism dasturga yuboradi. Mana shu 3 ta sonni. Bu 3 ta son mana bu yerga keladi-da mana shu shartlar tekshiriladi. Agar shu shartlarni qanoatlantirilsa, uchburchak yasash mumkin degan ibora chiqarib ko'rsatiladi. Aks holda uchburchak yasab bo'lmaydi degan ibora chiqarib ko'rsatiladi. Yoki unisi yoki bunisi chiqarib ko'rsatilgandan keyin boshqaruv shu qism dasturga murojaat kelgan nuqtaga, ya'ni mana shu joyga qaytarib yuboriladi. Undan keyin dastur ishi tugadi degan print ishlaydi. Saqlab ishlatib ko'raylik. Xo'p, buni saqlash uchun 29-dars edi adashmasam. Misol 1 deb saqlaymiz F5. Xo'p, ABC'ga 3 4 5 kiritaylik. Uchburchak yasash mumkin degan xabar chiqarildi mana. Chunki 3 4 5 ushbu shartlarni qanoatlantirgani uchun mana bu print ishladi va javobni chiqarib ko'rsatgandan keyin yana shu joyiga qaytib keldida print dastur ishi tugadi ko'rsatildi. Endi mos kelmaydigan ushbu shartni qanoatlantirmaydigan qiymat kiritib ko'raylik. Yana F5 misol uchun 3 4 9 uchburchak yasab bo'lmaydi, dastur ishi tugadi degan javob chiqdi. Endi bu yerda biz hozirgi tuzgan uchburchakmi deb nomlangan qism dasturimiz bu protsedura hisoblanadi. Chunki yuqorida biz protsedurani shartni aytgan edik. Protseduralar asosiy dasturga hech qanday qiymat yubormaydi, shunchaki boshqaruvni qaytaradi. Bu yerda ham xuddi shunday bo'ldi. Yoki bu print yordamida natija chiqarib ko'rsatildi va shunchaki boshqaruv bu nuqtaga qaytib keldi. Endi keling xuddi shu dasturimizni funksiyaga aylantiramiz. Ya'ni funksiyaning vazifasi o'z natijasini asosiy dasturga yuboradi. Xo'p, bu dasturimizni bajarib saqlab bo'ldik. Ctrl Shift S endi ikkinchi misol sifatida saqlaymiz. Nomi xuddi shunday turadi. Yuqoridagi qismimiz ham xuddi shunday turadi. Shunchaki endi biz chiqarishni emas, bir o'zgaruvchi yaratamiz, javob degan va u javob o'zgaruvchisiga mana shu qiymatni beramiz. Uchburchak yasash mumkin degan o'zgaruvchi qiymatni beramiz. Aks holda, ya'ni u shart qanoatlantirilmasa, javob teng uchburchak yasab bo'lmaydi degan qiymatni javob o'zgaruvchisiga beramiz va unisi ikkalasi ham bitta javob degan o'zgaruvchiga berildi. Oxirida asosiy dasturga qaytarib yuborishimiz kerak endi. Buning uchun ushbu return so'zi, xizmatchi so'zi ishlatiladi. Mana uni xizmatchi so'z ekanligini rangidan bilib olishimiz mumkin. Endi bu qismlarni o'chirib tashlasak ham bo'ladi. Demak, ABC kiritildi, uchburchakmi degan qism dasturga yuborildi. U qism dastur javob degan qiymatni yuboradi. Bu yerda uning nomi muhim emas. Shunchaki mana bu yerda natija teng
Mana shunday natijaga, natija degan o'zgaruvchiga biz uchburchakmi degan qism dasturiga yuborganimizdan keyin qaytib keladigan qiymatni o'zlashtiramiz. Ya'ni uchburchakmi ABC ushbu qism dasturiga murojaat qiladi. Bu qism dastur kiritilgan qiymatlarga mos tarzda javob o'zgaruvchisiga yoki bu qiymatni beradi va shu javob o'zgaruvchisining qiymatini qaytaradi. Ana o'sha qaytib kelgan qiymat mana shu joyiga, ya'ni o'ziga qayerdan murojaat qilingan bo'lsa, shu joyiga o'sha qiymat qaytib keladi va natija degan o'zgaruvchiga beriladi. Endi biz shu natijani faqat chiqarib ko'rsatishimiz qoldi. Print natija. Bunda yoki uchburchak yasash mumkin yoki uchburchak yasab bo'lmaydi degan qiymat natijaga kelib o'zlashtirilgan bo'ladi javob orqali. Saqlab ishlatib ko'ramiz. Xuddi shu yuqoridagi qiymatlarni beraylik 3 4 5. Uchburchak yasash mumkin. Yana qayta ishlatib ko'ramiz. 3 4 9 8 ham ko'ramiz. Uchburchak yasab bo'lmaydi. Demak, endigi biz tayyorlagan qism dasturimiz funksiya bo'ldi. Chunki bu o'zi qiymatni chiqarmasdan asosiy dasturga return xizmatchi so'zi yordamida qiymatni qaytarib yuboryapti. Demak, funksiyaning proseduradan farqi funksiyalar return xizmatchi so'zi yordamida o'z natijalarini asosiy dasturga yuborar ekan. Endi PEP 8 ga rioya qilinadigan bo'lsa, PEP 8 da ham bunga mos qoidalar bor. Agar funksiyalar soni bitta bo'lsa, bu holda funksiya bilan, ya'ni qism dastur bilan asosiy dastur orasida bitta bo'sh joy qoldiriladi. Agar qism dasturlar soni bir nechta bo'lsa, ular o'zaro bir-biridan bitta bo'sh joy bilan ajratiladi va qism dasturlar hamda asosiy dastur orasiga ikkita bo'sh joy qoldiriladi. Qism dasturlar biz oldinroq ham aytib o'tgan edik, umuman argumentsiz bo'lishi mumkin yoki argumentli bo'lishi mumkin. Keling biror bir argumentsiz qism dasturga misol ko'rib chiqamiz. 3-chi misol def salomlar deb nomlangan qism dastur. Bu yerda shunchaki print hammaga salom va undan keyin salomlarga murojaat saqlaymiz, ishlatib ko'ramiz. Hammaga salom. Ya'ni bu yerda dastur asosiy qismi mana bu yerda to'g'ridan to'g'ri salomlar deb nomlangan qism dasturga murojaat qilinyapti. Qism dasturi hech qanday argument talab qilmaydi, shunchaki o'zining tarkibidagi ushbu vazifani bajardi. Va bu yerda indikator qo'yishimiz ham mumkin. Dastur tugadi deb saqlab ishlatib ko'rsak, mana endi tahlil qilishimiz mumkin. Ya'ni salomlar qism dasturiga murojaat qilindi, u hammaga salom degan matnni chiqarib ko'rsatdi va yana boshqaruvni asosiy dasturning shu joyiga qaytardi. Undan keyin ushbu print vazifasi bajarildi. Endi bu argumentsiz qism dastur. Argumentli qism dasturlar haqida gaplashadigan bo'lsak, argumentlar ikki turga bo'linadi. Birinchisi majburiy argumentlar bo'lsa, majburiy argument o'ziga qiymat berilishini talab qilinadi. Ya'ni bunday argumentga qism dasturdan foydalanish jarayonida qiymat berish majburiy. Agar unga qiymat berilmasa, xatolik yuzaga kelishi mumkin. Misol uchun, biz hozir yuqorida ko'rib o'tgan uchburchakmi deb nomlangan funksiyamizni keltirishimiz mumkin, protsedura funksiyasini. Ixtiyoriy argumentlar ham mavjud. Ya'ni bunday argumentlarga funksiyaning tarkibida qiymat beriladi va ularning qiymatini berish majburiy emas. Agar siz ularga qiymat bersangiz, siz bergan qiymatni qabul qiladi. Agar qiymat bermasangiz, o'zlarining qiymatlaridan foydalanadi. Har doim majburiy argumentlar ixtiyoriy argumentlardan oldin ko'rsatilishi shart. Keling, bunga bir misol ko'ramiz.
Xo'sh, 4-misolimiz dev summa deb nomlangan bir qism dastur yaratamiz. Unga A, B va C argumentlar beramiz. C ga shu yerning o'zida 5 qiymat beramiz. Return uchalasining yig'indisi qaytarilsin. Xo'p, endi birinchi print summa 1 2 4. Ya'ni bu yerda hozir biz uchalasiga ham qiymatni berayotganligimiz sababli mana bu yerdagi C uchun ham qiymat beramiz va buning 5 qiymati bekor qilinadi, uning o'rniga biz bergan ushbu qiymatni qabul qiladi va bu yerga izoh sifatida yozib qo'yaylik, natija 7 bo'ladi. Agar biz print summa 1 2 deydigan bo'lsak, bu 1 va 2 A va B ga beriladi, C ning esa o'zining qiymati bor. Shuning uchun 1, 2 va 5 larning yig'indisi hisoblab qaytariladi. Unday bo'lsa, natija 8 bo'lishi kutilyapti. Keling endi buni saqlab ishlatib ko'ramiz. Mana 7 va 8. Demak, albatta hozir yuqorida aytganimiz kabi majburiy argumentlar oldin ko'rsatiladi, ixtiyoriy argumentlar undan keyin barcha majburiy argumentlardan keyin ko'rsatilishi shart. Ba'zida shunday holatlar bo'ladiki, funksiyaga ixtiyoriy sondagi argumentlarni berishga ehtiyoj tug'iladi. Masalan, biz shu paytgacha ko'rganimiz print funksiyasi ixtiyoriy sondagi argumentlarni qabul qiladi. Sum funksiyasi ham ixtiyoriy sondagi argumentlarni qabul qiladi. Xo'p, bu vazifalar qanday bajariladi? Biz o'zimiz xuddi shunday tarzda funksiya va protsedurlarni tayyorlay olamiz. Albatta tayyorlay olamiz. Bir nechta ko'p qiymatlarni qabul qiladigan funksiyalar yaratishimiz uchun mana bunday yulduzcha belgisidan foydalanamiz. Ya'ni argumentlarning oldiga shu belgi qo'yilsa, majburiy argumentlarning oldiga ularga berilayotgan qiymatlarning barchasi kortej, ya'ni tuple biz o'rganmagan bo'lsak ham anons tarzida aytib ketamiz. Ketma-ketlik tarzida qabul qilinadi. Xo'p, misol sifatida Python tarkibida biz avval ko'rganmiz, mana shu sum funksiyasi bor. Keling, xuddi shu sum funksiyasining vazifasini bajaradigan bir dastur tuzamiz. Faqat sum funksiyasi qavs ichida mana bunday tarzda qabul qiladigan bo'lsa, mana hozir saqlab ishlatib ko'ramiz. Mana 10 soni chiqdi. Biz endi xuddi shu vazifani bajaruv uchun, lekin list emas, oddiy qavsning ichiga yozsa bo'ladigan qilib sal oddiylashtiramiz. Buning uchun def summa deb nomlaymiz va hozir yuqorida aytganimizdek ixtiyoriy sondagi 10 ta bo'ladimi, 100 ta bo'ladimi argumentlarni qabul qilish uchun yulduzcha A deb argumentni nomladik. Endi qism dasturimizning vazifasi unga berilayotgan barchasini yig'indisini hisoblash. Demak, oldin biz buni bajarib ko'rganmiz, takrorlanuvchi dastur yordamida. Natija degan o'zgaruvchi kiritamiz, u dastlab 0 ga teng bo'ladi. For i in a, ya'ni a deganimiz yuqoridan keladigan mana shu bir nechta qiymatlardan, sonlardan iborat ketma-ketlik. 2 nuqta. Endi har safar aylanganda i a ning navbatdagi elementini oladi. Demak, plus teng i, natija bu qop vazifasini bajaradi. Har safar i a ning navbatdagi elementini oladi, shu qopga tashlab ketaveradi. Oxirida endi bizga kerak shu natijani asosiy dasturga qaytarish, ya'ni return natija. Bo'ldi, biz mana shu foydalanuvchidan ixtiyoriy qiymatlarni qabul qilib olib, uni yig'indisini hisoblaydigan dasturni tuzib bo'ldik.
Keling endi buni ishlatib ko'ramiz. Print summa funksiyamizga murojaat qilamiz va unga argument sifatida 10 ta son beraylik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana shularning barchasining yig'indisini hisoblash kerak. Bular hammasi kortej sifatida, ya'ni ketma-ketlik sifatida A ga beriladi. Mana shu joyda hosil bo'ladi. I navbati bilan bularni avval 1ni, keyin 2ni, keyin 3ni natija o'zgaruvchisiga bo'sh qopga tashlaganda tashlab boraveradi. Oxirgisini ham natijaga bergandan keyin shu natijani shu joyga qaytarib yuboradi. Shu funksiyaga kelgan murojaatning o'rniga shu natija kelib tushadi va print yordamida chiqarib ko'rsatiladi. Saqlab ishlatib ko'raylik. Mana 55 soni hosil bo'ldi. Endi bu sonlarning yig'indisini o'zingiz hisoblab ko'rishingiz mumkin. Lekin ishonavering, aynan 55 chiqadi. Xo'sh, funksiyalarning yana bir o'ziga xos xususiyati funksiyaning o'z tarkibidan o'ziga murojaat qilishidir. Tushunish murakkabroq bo'lishi mumkin. Ya'ni qism dastur o'zining tarkibidan turib o'ziga murojaat qiladi. Bunday jarayon rekursiya deyiladi. Bunday funksiyalar esa rekursiv funksiyalar deb ataladi. Endi rekursiv funksiyalarda ham takrorlanuvchi operatorlardagi kabi cheksiz jarayonlar yaratilishi xavfi mavjud. Buni oldini olish uchun rekursiyani to'xtash shartini aniq ko'rsatish kerak. Shu bilan birga rekursiv funksiyaning o'ziga o'zi murojaat qilishi 3000 qatlamgacha, ya'ni 3000 iteratsiyagacha, 3000 takrorlanishgacha o'ziga o'zi murojaat qilishi mumkin. Mana shunday cheklov bor. Undan ortiq qatlamga paytida cheklov o'rnatilgan, ya'ni ishlamaydi. Rekursiv funksiyalar bir vaqtning o'zida katta o'lchamdagi xotira bilan ishlaydi, chunki qatlam barchasi bir vaqtni o'zida xotirada saqlanadi. Shuning uchun kattaroq hajmdagi xotirani talab qiladi. Lekin takrorlanuvchi operatorlardan ko'ra tezroq ishlaydi. Keling, rekursiv funksiyalarga bir ba'zi misollarni ko'raylik. Misol uchun sonni ko'rsatilgan darajaga ko'tarish. Biz sonni darajaga ko'tarishni bilamiz. Misol uchun 3ni 5-chi darajaga ko'tarish kerak bo'lsa, mana shunda ikkita yulduzcha belgisidan foydalanamiz. Lekin biz endi hozir shu daraja deb nomlangan funksiyani o'zimiz mustaqil yaratmoqchimiz. Keling, yangi dastur yaratib olamiz. Buni 5-chi misol deb ataymiz va def daraja deb nomlaymiz. Bu kerak emas. Def daraja va bunga ikkita darajaga ko'tariladigan va ko'tarish darajasini beramiz. X, Y. Virgulasidan chiqdi. 2 nuqta. Xo'p, endi birinchi bo'lib shu if shartni beramiz. Agar y katta 0 bo'lsa, u holda mana shu qism bajariladi. Return x ko'paytirilgan daraja funksiyasiga yana murojaat qilamiz. Mana shu joyda funksiya o'z tarkibidan o'ziga, ya'ni daraja degan funksiyaning ichidan turib shu daraja degan funksiyaga murojaat qilyapmiz. X y-1 aks holda, ya'ni y 0 dan katta degan shart qanoatlantirilmasa return 1. Mana shu joyda biz rekursiv funksiyani tayyorladik. Endi buni ishlatib ko'raylik. AB teng map int input AB teng, albatta buni apostrof ichiga olish kerak. Va undan keyin nuqta split. Ana endi print daraja funksiyasiga murojaat qilamiz va AB ni yuboramiz. Bu yerda birinchidan e'tibor qilishimiz muhim bo'lgan jihati, biz AB ni foydalanuvchidan so'rab oldik. Mana bu yerda
o'sha a b ni daraja funksiyasiga yuboryapmiz. Funksiyaning o'zida esa x va y turibdi. Ya'ni bu yerda funksiya nechta argument kutayotgan bo'lsa, shuncha argument yuborishingizni o'zi yetarli. Ya'ni ularning nomi aynan bir xil bo'lishi shart emas. Endi saqlab ishlatib ko'raylik. Misol uchun 2 va 8. 2 ning 8-inchi darajasini hisoblamoqchimiz. 256 bo'ladi. Yana bir marta sinab ko'raylik. 3, 4. 3 ning 4-inchi darajasi 81.